Ishonch kredit savdo markazidan Izboskan tumanidagilar uchun ajoyib yangilik. Ishonch kredit savdo markazining Izboskan filiali 24 noyabr soat 10:00 da o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qilamiz. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil Andijon viloyati Izboskan tumani, Poytox shahar, Naqshband ko'chasi, 17-uy, Sobiq Milliy bank Izboskan filiali binosi, Adliya bo'limi yonida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.